Deyarli har kun ana shu kabi ayanchli holatlarga guvoh bo'lyapmiz. Ammo shunday holatlarni keltirib chiqarish mumkin bo'lgan ayrim hodisalar yoshlar tomonidan aten tashkillashtirilib, suratga olinayotganini hech qanaqasiga oqlab bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz, bu ham yetmagandek ushbu masxarabozliklar mana monitorda ham ko'rishimiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilayotganiga nima deyish mumkin? Menimcha hech qanday bir, demak, qoliplarga sig'maydigan holatlar desak adashmaymiz. Kuni kecha tarqalgan video ham tarmoq foydalanuvchilarini e'tiroziga sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlar bugun barchamizning hayotimizga kirib bordi desak o'rinli gap bo'ladi. Kimdir sohasiga oid bo'lgan qiziqarli va kerakli ma'lumotlarni olmoqda. Yana kimdir o'zining biznesini aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali oson va qulay tarzda reklama qilmoqda. Ammo barchamiz ham ijtimoiy tarmoqlardan to'g'ri foydalanyapmizmi? Albatta yo'q. Kuni kecha tarqalgan video ham tarmoq foydalanuvchilar o'rtasida muhokama bo'ldi va ko'plab e'tirozlar bildirildi. O'zining xurmacha qiliqlari bilan yulduz bo'laman degan bu yoshlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga chaqirtirilib, ular bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Ma'lumot berilishicha, voqea 1-iyul kuni Yashnobod tumanida sodir bo'lgan. Bu mening ideyam edi, chunki odamlar uchun ozgina qiziqroq, ozgina show berish uchun internetda shunaqa qildik. Men qilgan ishimga afsuslanaman. Bu narsani boshqa blogerlarga aytib o'tamanki, umuman takrorlamanglar. Buni oxiri yomon, chunki juda ham xavfli. Keyin qonun buzishingiz mumkin. O'zingizni, kelajagingizni o'zingiz yomon qilishingiz mumkin. Shuning uchun hech kimga maslahat bermayman. Bu ish nima desam bo'lgan, har qanday bo'lsa ham qonunga, eng muhimi inson xavfsizligiga ta'sir ko'rishini bilgan holda o'zim noqilib o'tirmayman, men ham o'sha ishda ishtirok etdim. Avtolovni orqasida o'tirgan paytda sherigim tashqaridan syomka qilgan bo'lsa, men ichkaridan syomka qildim va barcha bloger akalarimiz bo'ladi, ukalarimiz bo'ladi, umuman aynan blogerlikka aloqasi bo'lmagan yurtdoshlarimizdan ham bu ishni takrorlamaslikdan so'rab qolgan bo'lardim. Endi bu video tarqalib ketishini bilmadik biz. Qilgan ishimdan pushaymonman. U bola tushib ketib, jarohat olishi mumkin edi. Mazkur holat Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan atroflicha o'rganib chiqildi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi va 183-moddasiga ko'ra sudga hujjatlar taqdim qilindi. Sud qaroriga ko'ra 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi, bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobar miqdorida jarima tayinlandi.